Assalomu alaykum do'stlar. Space Academy bu nima deganda ko'pchilik zamonaviy kasblar, o'quv markazi deb gapirishadi. Yo'q. Men aytmoqchimanki, Space Academy bu biznesga ilk qadam. Biznesmenlar uchun bu daromadni oshirish instrumentlari, yoshlar uchun bu biznes uchun ilk qadam. Space Academy bu to'g'ri fikrlashni o'rgatadigan maskan hisoblanadi. Ya'ni internetda juda ko'p kerakli va keraksiz ma'lumotlar mavjud. Ularni to'g'ri tahlil qilgan holatda siz qabul qilishingiz kerak. Bular bizga to'g'ri keladimi? Qadriyatlarimizga, bilimimizga va foydamizga ishlaydimi? Shu narsani bilgan holatda siz internetda o'z vaqtingizni sarflashingiz lozim. Sababi vaqtimiz chegaralangan. Shunday ekan, siz tajribaga asoslangan bilimlarni o'rganmoqchi bo'lsangiz, tajribali spikerlardan dars olmoqchi bo'lsangiz, Space Academy'ni tanlashingiz kerak. Bugungi kunda 1200 dan ortiq bitiruvchilarimiz mavjud va ulardan Amerika, Xitoy, Birlashgan Arab Amirliklari, Rossiya va shu kabi davlatlardan ta'lim olganlar ham bor. Va biz ularni faoliyatlari davomida ko'maklashib kelmoqdamiz. Siz ham talabalar safiga qo'shiling.